Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi siyosiy kengashining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Unda partiyaning 2020-yildagi faoliyati yakunlari hamda prezidentimizning oliy majlisga murojaatnomasidan kelib chiquvchi partiya oldida turgan dolzarb vazifalar atroflicha muhokama qilindi. Ta'kidlangandek, mazkur murojaatnomada belgilab berilgan ustuvor vazifalardan kelib chiqqan holda partiya o'zining aniq kompleks chora-tadbirlar rejasini ishlab chiqqan bo'lib, unda amalga oshirilishi lozim bo'lgan qator vazifalar belgilab olingan. Xususan murojaatnomada kambag'allikni qisqartirish borasida kompleks yondashuv va standart usullarni joriy etish bo'yicha ulkan vazifalar ma'lum qilindi. Bu ishlarni amalga oshirishda partiya temir daftariga kiritilgan har bir fuqaroni kambag'allikdan chiqarish bo'yicha motivatsiya, ko'nikma va moliyaviy ko'mak tamoyili asosida yangi mexanizmni joriy etmoqchi. Bu yilgi eng katta vazifamiz ham odamlarni rozi qilish konsepsiyasi, ya'ni odamlarimizni daromadini ko'tarish konsepsiyasi. Mana shuni daromadni ko'tardi degani ishbilarmon qilish. Tomorqasida bo'ladimi, hunarmand bo'ladimi, ish joyida bo'ladimi? O'zini dehqon xo'jaligida bo'ladimi? Mana shu odamlarimizni eng katta masala rozi qilib daromad. Bular hammasi ishbilarmon bo'ladi. Tomorqasida ham ishbilarmon odamgina o'sha 30-40 million daromad ko'radi 10 sotiqdan. Yoki bir kichkinagina hunarmandchilik ishini yo'lga qo'yib ham biz mana shu tashkilot joylardagi birlamchi tashkilotlarimiz orqali buni qo'llab-quvvatlashimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun bu tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash har tomonlama kichik biznes, o'sha xufiyona iqtisodiyotni qisqartirish va eng katta masala raqobat muhitini tashkillashtirish. Bizda eng katta dasturlarimizdan bittasi ham davlat ulushini iqtisodiyotda kamaytirish bo'ladi. Bu saylovoldi dasturimizda qo'ygan eng katta masalalardan biri. Bundan tashqari 2021 yilni mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilingani. Qolaversa, yil dasturiga hamohang tarzda yoshlar masalasiga ham alohida e'tibor qaratish partiyaning ustuvor vazifalaridan biri hisoblanadi. Yil boshidan partiyaning yoshlar bilan ishlashdagi faoliyati o'zgacha bo'ldi. Ishchi guruh shu qisqa muddat ichida Samarqand viloyati, Buxoro, Navoiy, boshqa viloyatlarda xizmat safarida bo'lganda, aynan O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining yoshlar qanoti vakili ushbu uchrashuvlarda qatnashdi. Boshqa birorta partiyaning yoshlar qanoti rahbarlari yo vakillari bu uchrashuvlarda qatnashmadi. Bu ham mana shu yil boshlanishida partiyaning peshqadamligidan dalolat beradi. Shu bilan birga aytish kerakki, mana shu yoshlar bilan uchrashuvlar jarayonida yoshlar tomonidan ko'tarilgan masalalarni tahlil qilganimizda 76% yoshlar ko'targan masalalar aynan yoshlarni tadbirkorligi borasida, ya'ni kredit olishda, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishda maslahat so'rab, yordam so'rab yoshlarimiz murojaat qilyapti. Bu ham nimadan darak beradi? O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining oldida yoshlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlashda 2021 yilda juda ko'p vazifalar turibdi. O'sha prezidentimiz ilgari surgan har bir tadbirkor yoshlarga madadkor tamoyili asosidagi yoshlar 1+1 dasturini amalga oshirishdi. 5 muhim tashabbusni amalga oshirishda ham tadbirkorlarimiz, ishbilarmonlarimiz bilan hamkorlikda o'sha ta'lim muassasalariga kitoblar yetkazish, kompyuterlar, sport anjomlari, musiqa asboblarini yetkazishda, ularni shu bilan ta'minlashda ham birgalikda faoliyat amalga oshiramiz. Yig'ilishda jamoatchilik muhokamasiga e'lon qilingan 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili davlat dasturi loyihasiga partiyaning aniq maqsadli takliflarini kiritish masalasi ham muhokama qilindi. Bu borada partiya voning fraksiyasi joylarda tadbirkorlar, ishbilarmonlar, keng jamoatchilik va aholi vakillari ishtirokida turli uchrashuvlar, muloqotlar tashkil qilib, davlat dasturi loyihasiga aniq asoslantirilgan takliflar bildirish lozimligini ta'kidlashdi. Partiya siyosiy kengashi yig'ilishda muhokama qilingan barcha masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi.